Mana xomush apparatimiz ham tayyor bo'ldi. Bu apparatimiz mijozimizni talab va istaklariga binoan 27 ga 37, подъём i 8, 6 talik qilib berildi. Ichi qalin нержавейка bilan jihozlangan. Loy ushlamaydi. Juda ishlatish qulay, yengil. Har taraflama. Ha, katta balonlar bilan jihozlangan mana shunday. Ha, ikki kishi g'isht qo'ygan taqdirda ertadan kechgacha 2,5 mingtadan 3 mingtagacha g'isht qo'ysa bo'ladi bu apparat bilan. Bu xuddi mana shu размер da 27 37, 28 38, 32 40, bularni 3 talik, 6 talik, 9 talik, 12 talik qilib beramiz. Mana bu apparatimiz 6 talik qilindi. Kimdan kimga mana shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Bunaqalari bundan boshqa turdagilarini, masalan, 20 talik, 30, 40, 50, 60 taliklarigacha qilib beramiz. Murojaat qilaverasizlar. Telefon raqamlarimiz 97 141 89 99. YouTube, Instagram, Telegram kanallarimiz Metal Master Jasur. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Shahrisabz tumani.